assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar viruslar haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz viruslarning o'rganilish tarixi viruslar birinchi marotaba 1892 yilda ivanovskiy tomonidan tamaki o'simligida uchrovchi tamaki mozaikasi virusi kashf qilinishi bilan aniqlana boshlandi ivanovskiy birinchi marotaba ushbu kasallik qo'zg'atuvchisi bakteriyali filtrdan ham o'ta olishini aniqladi ya'ni bizda bir suyuqlik bor ushbu suyuqlikda tamaki mozaykasi deb ataluvchi virus bor ya'ni suyuqlikda viruslar bor biz uni maxsus filtr qog'ozdan o'tkazsak bu filtr qog'ozdan demak suyuqlikka qo'shilib viruslar ham o'tib keta oladi bakteriyalar esa bu filtr qog'ozdan o'ta olmaydi shuning uchun bu bakteriyali filtr deyiladi ya'ni suyuqlikda bak agar bakteriyalar bo'lganda edi filtrda ushlab qolinardi lekin bu yerda viruslar o'sha filtr qog'ozdan ham o'tib ketdi demak ularning o'lchami bakteriyanikidan ham kichik va ular bakteriya emas ular yangi bir organik olam yangi tirik mavjudot ekanligi birinchi marta ivanovskiy tomonidan aniqlangan ular demak bakteriyali filtrdan ham o'ta oladi degan tushuncha kelingan keyinchalik lefler va frosh tomonidan hayvonlarda uchrovchi uç. oqsil kasalligining qo'zg'atuvchilari ham bakteriyalar ya'ni bakteriyali filtrdan o'ta olishi aniqlandi demak ular ham yangi bir organizm ekanligini e'tirof etdi keyinchalik bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda kanadalik olim erril tomonidan bakteriyalarni zararlovchi bakteria fag virusi kashf qilindi ya'ni bu virus bakteriyalarni nobud qiladi demak mana shu kashfiyotlardan keyin virusologiya faniga yangi organizmlarning kashf etilganiga asos solindi viruslarning o'ziga xos xususiyatlari viruslar faqat hujayra ichida yashaydi va shuning uchun hujayra paraziti deyiladi biz oldingi video darsliklarimizda ham aytib o'tdik viruslar bular hujayraviy tuzilishga ega emas hujayradan tashqarida tiriklikni namoyon qila olmaydi faqat hujayraning ichida tirik bo'lib yashay oladi hujayradan tashqari esa nofaol tirik organizm ko'rinishda bo'lmaydi viruslar hujayradan tashqari erkin yashay olmaydi va ko'paya olmaydi viruslarning ya'ni metabolizm moddalar almashinuvi hujayraning ichida kechadi o'zi mustaqil moddalar almashinuvini metabolizmni amalga oshirolmaydi va viruslar bakteriyali filtrdan ham o'ta oladi o'lchami bakteriyalardan ancha ancha kichik bo'ladi viruslarning tuzilishi tüzülüş. viruslarning tuzilishi judayam judayam sodda viruslar bor yo'g'i ikkita qismdan tashkil topgan tashqi o'rab turadigan qobiq kapsitdan iborat bu kapsit oqsildan tashkil topgan bo'ladi demak tashqi qobiq oqsilli kapsid ichkari o'rta qismida esa issiy axborot saqlovchi dnk yoki ernksi bo'ladi demak viruslarning tuzilishi mana shunday ikkita qismdan iborat bo'ladi viruslar oqsil kapsidiga ko'ra bir biridan farqlanmaydi viruslar ichidagi dnksi yoki erinksi bor yo'qligiga ko'ra farqlanadi shuning uchun ham dnk saqlovchi va ernk saqlovchi viruslar mavjud dnk saqlovchi viruslarga bakteriafag va adinavirus kiradi ernk saqlovchi viruslarga ensefalit qizamiq qizilcha quturish grip kabi viruslar kiradi demak viruslarni biz dnkli yoki rnkli viruslarga ajratamiz viruslarning hujayraga kirishi biz yuqorida aytib o'tdik viruslar faqat hujayrani ichiga kirganda faol harakatni boshlaydi hayotiy jarayonlarni boshlaydi viruslarning hujaraga kirishi ikki xil usulda maxsus oqsil retseptorlar yordamida yoki pinotsitoz vakolalar yordamida amalga oshadi demak yani, bu yerda mana oqsi retseptorli bog'lanish ya'ni virusning retseptori hujayra retseptori bilan bog'lanadi va virus o'zining kapsida ichidagi dnksini yoki rnksini hujayrani ichki qismiga kiritadi faqat virusning dnk si hujayra ichiga kiradi kapsid esa tashqarida qoladi bu maxsus oqsi septrsia kirish endi pinotsitoz usuga kirganda virus bunda hujayraning ichki qismiga suyuqlik pinotsitoz ko'rinishida botib kiradi vakuola bo'lib botiqlik hosil qilib kiradi va virus hujayrani ichiga vakuola ko'rinishda kiradi va virusning dnksi hujayraning ichki qismiga keyinchalik o'tadi demak viruslarning hujayraga kirishi mana shu usulda boradi faqatgina virusning dnk yoki rnksi hujayra ichiga kiradi viruslarning hujayradan chiqishi viruslar hujayradan kurtaklanib yoki portlab chiqadi bu kurtaklanib chiqish virus hujayradan bitta bitta uzilib uzilib chiqadi natijada hujayra asta sekinlik bilan nobud bo'ladi portlab chiqqanda esa viruslar hujayrachiga sig'maydigan darajada ko'payib ketadi va virus hujayrani parchalab ya'ni nobud qilib eritib lizis qilib chiqadi bu portlab hujayradan chiqishi mana shunday tarzda amalga oshadi bakteriya virusi bakteriya fak bu virus bakteriyalarda parazitlik qilib bakteriya hujayralarini nobud qiladi yoki qisqacha qilib fag ham deb ataymiz bakteriyafag virusining beshta qismi bor bularning birinchisi boshcha yoqacha g'uloq va dum mana shu to'rtala qism bakteriyaning bakteriyafagning mana shu to'rttala qismi oqsildan tashkil topgan bo'ladi bakteriafagning ichki boshchasini ichida esa dnksi joylashgan bo'ladi bakteriafag virusini hujayra kirishi qanday amalga oshadi bakteriafag virusi bakteriya hujayrasiga bog'lanadi va o'zining genomini ya'ni dnksini kapsidi yordamida ichkariga kiritadi ya'ni bakteriofagning kapsidi tashqariga qoladi faqatgina bakteriyanig ichiga bakteriofag dnksi kiradi kirgan dnk esa o'zini redulikatsi qilib ko'payadi ya'ni fag bakteriofagning dnk bakteriya ichiga kirgandan keyin tezlik bilan bakteriyaning energiyasi yordamida bakteriyadan foydalanib o'zini ko'paytiradi fag dnklari ko'payadi keyin fag dnklari o'ziga maxsus kapsid shakllantiradi ya'ni oqsil qobiq hosil qilib dnksi qobiq bilan o'ralib haqiqiy bakteriya faglarga aylanadi va bakteriyani ichida ko'plab faglar paydo bo'ladi va bu faglar bakteriyalarni parchalab lizis qilib bakteriya hujayrasidan tashqarisiga chiqadi bakteriyalarni nobud qiladi insonlarda uchrovchi virusli kasalliklar eng birinchisi bu gepatit gepatitning a b c undan tashqari d va e formalari uchraydi gepatit virusi jigar hujayralariga ziyon keltiradi masalan bu sog'lom jigar bo'lsa bu esa gepatit bilan zararlangan jigar juda ham ayanchli holatda navbatdagi viruslarimiz gripp va koronaviruslar barchamizga tanish bo'lgan ushbu viruslar nafas yo'llarida parazitlik qiladi va insonlarni nafas yo'llarida kasalliklar keltirib chiqaradi girpis virusi xalq orasida keng tarqalgan uchuq nomi bilan ataluvchi virus asosan lab epitelisiga ziyon keltiradi quturish viruslari esa hayvonlarda va odamlarda nerv to'qimasiga ziyon keltirib quturish kasalligiga sababchi bo'ladi viruslar haqida yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat